Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат кабар 24 каналынын катталуучулар. Бүгүнкү күнгө 24-декабрь 2022 жылы биз Жаңы Ноокатта мал базарга келдик. Мал базардан маалымат алып беребиз жана болсо лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, негатив жазбаңыздар. Урматтуу туугандар, биз азыр Жаңы Ноокат мал базарына келдик. Урматтуу туугандар, мына эне бала 125 000 болуп экен, бербей атат экен. Караңыздар, жакшы мал экен. Берет деп кой. Кичине кошсо берет экен. Өзү порода мал экен, ноокаттыкы. Энеси бооз деп кой. Караңыз, энеси бооз экен, баласы өгүз экен. Караңыздар, баласы канча жашар? Баласы 1 жаштан өтүп калды. 1 жаштан өтүп калыптыр баласы. Караңыздар, энеси бооз экен. Урматтуу туугандар, мына жылкыны көрүңүздөр, атты жакшы экен. Пулу канча деп атасыз, ака? Улоо кандай? Россиядан. Пулу канча деп атасыз? 300 000. Телефон номериңизди бересизби, бербейсизби? Ютуб каналга. А? 78 менен 53 30 30. Атыңыз ким? Дилмурат, а? Россиядан келип тур, мына караңыздар. Ушул номерге кайрыласыздар. Улока жакшы эле экен. Кайрылсаңыздар болот ушул номергечи. Анан мына канча экен мына? 180. Ha, жакшы. Караңыздар. Жакшы. Мына абдан сонун экен, жакшы, мага жакты. Россиядан келип тур. Келгенине канча күн болду, таксыр? Канча күн болду келгенине? 20 күн болуптур. Дагы номерин кайталайбыз. 78 менен канча дедиңиз? 53 30 30, ушул номерге кайрыла бересиздер. Россиядан келиптир. Урматтуу туугандар, мына эшек эм сатылат экен. 2000 кам бар экен. Караңыздар, жакшы эшек экен. Эркек ургачыбы? Эркек, а? Жакшы иштейт экен, караңыздар. 2000 кам бар дейт. 1000 сомго берип. Мына серкелер бар экен. Караңыздар. Пулу канча деп атасыздар? Таксыр. Пул. 10 кам бар дейт серкелер. Союшка жакшы, караңыздар. Канча деп атасыз, ака? Токтулар? 17 000, sarig'i 20. 17 000, sarig'i 20 000. Боо болду, боло элекпи? Эртең менен. 16, 15 oldu. Бербедиңиз. Ha. Караңыздар муну. Ha. Mana o'zimiz jaydar qo'ylar. Ha. Jaydar. Boqqanga. Mana so'yishga. Semiz. Odag'i jaydar qo'ylar mana boqqanga. Mana. Жакшы. Qo'zi qo'ylar. Жакшы. Uzun isbatini ko'r. Канчадан пулу? Puli 20 000 kami bor. Ha, yaxshi. Qayernikin? Jonig'otmi? Yo'q, Janoqat emas, Qiziltevet. Qiziltevet. Ha, yaxshi. Ismoil otani bog'i. Ha, yaxshi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 770 bilan 770 менен 10 10 10 10 62. 62. Атыңыз ким? 57 bilan 10 10 66. Ha, yaxshi. Атыңыз ким? Ha? Muhammed aka qayerlarda shuni mol qo'ylarga qarangizlar. Жакшы экен. Boqa turgan qo'y. Mana. Nur Muhammed aka, Nur Muhammed aka. 20 000 mana. Mana klientdan keldi bir ko'rib. Ola oling. 15 000. 20 000 deyapman. So'radi. 15 000 so'radi. Ha, yaxshi. Yaxshi. Yo'q. Bor. Kichkina bor ekan, bering. Kichkina bor. 20 000 ozmas kami bor. Bo'ldi. Ozma. Burchak va qo'ydi abi. Bor. Olaring. Bizda siz olaring. To'xtatmay olaring. 15 000ga ber. Hey, abi, urib qo'ysak. Bur. Bor mana. Qarangizlar, bor. Qo'zi ekan, ta otni bolasi emas ekan. Voy, qo'zi paltarashga tishini endi buzadi. Bu hisob qola oladi, tishini qaytarib. Mana, mana shu ko'sht keyin mana. Mana 17,5 berishdi. Berib aytadi. 17,5 mingga berib. Hali kelib to'xtaganingiz yo'q. 17, 17,5 berishyapti aka. Siz yaqindan oqsoqol odamsiz. Bu boqadigan narsa, ko'ryapsiz. Kelajak oldinda. Kelajak oldinda. Yash narsa. Kelajak. Ha, yo'q, yashiga to'lgan yo'q hali. Kelajak professor bo'ladi. Ha, bo'ladi. Bo'ladi. Kelajak oldinda deydi. Bo'ladi. Ham chiqarib. Chiqarmaydi. 16 ga bo'ladimi? 17,5 beryapti hoji aka. Qancha? 35 dan. 35 mingdan o'tirgan to'rpoqlar. Qanchalik to'rpoqlar? 35 mingdan o'tirgan, qarangizlar. Yaxshi to'rpoqlar. 30 ming kam bor ekan uni oq to'rpoq, qarangizlar. Qancha oylik? Yo'q, yo'q, oylik. Sut ham ekan-da. Sut ham to'rpoqlar 30 ming kam bor ekan, qarangizlar. Yaxshi. Urg'achisi 20 ming qorasi. Urg'achisi 20 ming, narxi 30 ming ekan. Kam bor, yo'q so'rasangizlar bo'ladi. Yo, to'rpoqlar qancha o'ltirgan ekan? 75 ming. Qancha to'rpoqlar 75 ming. So'radi, so'radi. So'raganini aytilyapti. Ha, yaxshi. 75 ming. Qancha moq to'rpoq bor ekan? Qancha o'ltiradi ekan? 500 kam 60 bo'ldi. 500 kam 60. 500 kam 60 ming. Buqa qancha o'ltirgan ekan buqa? 65 kam bo'ldi. So'radi biri. Yaxshi buqa. Qayerdan buqasi bu? Jonli. Mesni ya? Fransa 65 ming kam bor deb turib berib 65 mingga. Mana shu buqa ekan. Qancha sotasiz aka? 90 ming deyapsiz. So'radi biri. 90 ming kam bor ekan, buni qarangizlar. Qaytdim, Jonoqatmi yo boshqa joqdi-ku? No'qat ikkita. No'qatdi-ku? No'qatdan o'gizi qarangizlar mana. Jo'q ekan. Qancha sotasiz aka? 90. 90 ming sotasiz ekan. Biri so'radi. So'rab qoladi inshaalloh. Qarangizlar mana. Jo'q 90 ming kam bor. Endi bilan qancha sotasiz? Qancha litr sut beradi? Qancha litr sut beradi? Yo'q. Sut yo'q bu. Yeni bola ekan 100 ming kam bor deydi. Qarangizlar. Yaxshi. Mana shu yeni bola bor ekan. Bolasi joni tug'ilib tur. Qancha sotasiz? 110 deyapmiz. Qancha litr sut beradi? 7-8 bor. 7-8 litr sut beradi ekan. Mana shu o'zining no'qatli mol ekan. Qarangizlar, joni tug'ilib tur bolasi. Bolasi qancha oylik bo'ldi? Qancha kunlik bo'ldi? 5 kun. 5 kunlik, ha? 5 kunlik bolasi bilan 7-8 litr sut beradi. Jo'sh mol ekan, qarangizlar. Joni no'qatli mol ekan. Olsangizlar bo'ladi, tuganlar. So'ng qancha sotasiz molni bolasini? 85. 85. Suti bor ha? Qancha bor suti примерно? 2-3 litr ha? 3 litr suti bor ekan. Hurmatli tuganlar, shu yerda no'qat xorij kanali sizlarga qo'shadi. Joni no'qat mavzular ko'rsatdik. Tinch o'tirman, hozir cho'p bozorida ko'rsatishga harakat qilamiz. Jinosa like bosib kommentariy yozib qo'yinglar, hurmatli tuganlar. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh demoqchiz. Tinch o'tirib omon bo'linglar. Tuganlar, mana tovuq bozoridan tortamiz, tovuq bozoridan kommentariy qarangizlar. Bu endi kimdan ekan? Qanchadan? Endi turib ekan, qarangizlar, jong'izga qarata olsangiz bo'ladi. 2000 dan ekan. 2000 dan kam borda. So'rayverasizlar. Qanchadan ekan o'rdaklar? O'rdaklar 500 dan. 500 dan kam bor. Qarangizlar, 500 so'mdan o'rdaklar. Tovuqlar qancha ekan? Tovuqlar bor ekan, qarangizlar. Bunday bor tabi. 30 oldi, 800 o'tar ekan, qarangizlar. 800 o'tar ekan, qarangizlar. Buni bermayman, ketib qolaman, bak qolaman. 800 o'tar ekan. Tovuqlar qanchadan ekan? 1000 so'm. 1000 so'mdan tovuqlar, qarangizlar, yaxshi tovuqlar. Hozir endi o'rdaklar bor ekan. Qancha sotasizlar, ey? O'rdak endi yo'qdi. Endi 2,5 ming dedi. 2,5 ming ekan endi. Qarangizlar, qimmat topdi endi. Tuganlar. Valla 1700 bo'lib qo'ya olaman mana. Sotib turibdi. 1700 sotib turibdi. Hozir beraman men. Ha, moy. Qochib ketdi. Mana. Qancha oldi aka? 1700 rozi bo'ling. Qancha oldi? Nech bo'ldi? 1700. 1700 qolib turibdi, o'rda. Qanchadan ekan uni tovuqlar, ey? Kimniki tovuqlar? Mana tovuqlar chiroyli qarangizlar. Egasi yo'q ekan. Egasi yo'q ekan, qarangizlar. Yaxshi tovuqlar. Nimasi? Ha, bo'ldi. Tovuqlar qarangizlar, mana yaxshi tovuqlar ekan. Hurmatli tuganlar, shu yerda no'qat xorij kanali sizlarni qo'shadi. Sog' salomat bo'linglar, omon bo'linglar. Xush tinch bo'linglar. Tog'i nasib bo'lsa buyursa ko'rishib qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh demoqchiman. Tuğanlar mana cho'plar bor ekan. Qarangizlar. Elleri yo'q ekan. Elleri bo'lsa nima qilamiz? No'xatga jo'natayotgan no'xat ovchilari. Bugun biz shu yerdamiz. Qarangizlar. Mana maka qo'ya bor ekan, 50 so'm ekan. Bo'lsa qarangizlar. Dehqon bob bu ekan. Qayerning poyasi? Qayerniki de? No'xatning poyasi ekan. Qarangizlar, 50 so'm kam bor deb turadi. Orada da cho'plar bor ekan. Qarangizlar buni, cho'plar. Prester. Qaysi kanal? No'xatga bor 20 350 kam bor ekan mana sifarsep. Qarangizlar, no'xatni ekan. Yaxshi cho'p ekan, toza ekan. Kam bor. Qo'qondan kelgan. Qo'qon, Aravon rayoni. Qarasuv rayoni. Qarasuv rayoni. Qarasug'ot ayili. Qarasug'ot ayili. Popon ayili hukumat ekan. Katta Toldiq ayili hukumati. Katta Toldiq, ha? Katta Toldiq ayili hukumat ekan. Qarangizlar, sifarsep yaxshi ekan. Mana qarangizlar, mana prester. Yaxshi, so'ni prester ekan. 270 kam bor dedi. Qaytki? Ko'kbeldan. Qarangizlar. 270 kam bor. Kamni aytasiz aka, ha? Telefon nomerini aytasizmi, aytmaysizmi? Ha? Kam bor ekan. Yaxshi. Ko'kbeldik akaga qayrilaverasizlar, telefon nomerini aytib qo'yinglar qarshi. Qaysonda bo'ladi shu nomerga. Somon press bor ekan, qarangizlar. Somon press. Yaxshiroq top.